Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, chorva ishqibozlari. Mana ona bola sigir bozori berdik. Qo'ldan kelgancha съёмка lar yoritib beramiz sizlarga. 1.45 bo'yi, bola novvoz. Sizdanmi, Jamshidbek? Solingiz yaxshimi? Nechinchi qorin? Ikkinchi qorin ekan. Bola novvoz. Nechta sut beradi, Jamshidbek? Nechta sut beradi? Sutimi? Ha, 17 ta kami. 17 ta sut berar ekan mana. Yelinlari, taglari. Savdosi bo'ldimi? 53 million qilyapti. 53 million qilishyapti ekan. Bolasi novvozcha. Aka, siz o'shanga olavering, sizga lekin Mana bola. 53 million narx. 1.35 bo'yi. Assalomu alaykum. Sizdanmi? Yaxshi, yaxshi. Bola novvoz ekan-a? Bola novvoz. Nechinchi qorin? Birinchi qorin. Savdosi bo'ldimi? Savdosi bo'ldimi? Nech pul bo'ldi savdosi? 30 pastida savdosi bo'libdi. 1.35 bo'yi. Mana. Bola novvoz, oppoq bola. Aka, qancha deyapsiz o'ziz? 35 million. 35 million. Kami bor deyishyapti mana. Oldingizmi, aka? 1.25 bo'yi. Seyir bozoridan ham qaynisi. Bola qo'nachin. Seyir bozori. Ena bolasi sigir ena 1.25 bo'yi. Savdosi bo'ldimi? Nech pul? 30. 30 million deyishyapti ekan mana. O'zingiz qancha deyapsiz, aka? Assalomu alaykum. 36 million kami bor. 36 million kam bor deyapti akani o'zi. 1.25 bo'yi. Bozoringizni bersin, aka, charchamang. 1.25 qizillardan. Assalomu alaykum. Holingiz yaxshimi? Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Yaxshimisiz? Sizdanmi? 1.25 bo'yi. Nechinchi qorin, aka? Dehqon. Mana Mansur aka mana. Bola qo'najin. Nechinchi qorin? 4, 4. To'rtinchi qorin. 1.25. Nechta sut beradi, aka? Nechta sut beradi? 10 tadan oshiq. 12 ta. Ha, 10 ta sut beradi. Savdosi bo'ldimi? Savdosi hali bor. Qancha deyapsiz, aka? 35. 35 million baho aytyapti mana. To'rtinchi qorin. Dehqonnikidan 35 million kami bor. Bozoringiz bersin, Mansur aka. Bola qo'najin. Juda chiroyli ekanda bolasi, sifat ekan bola. Bola sifat ekan. Nechinchi qorin ena? Birinchi tug'ish, ikki kurak. Nechta sut beradi? 6 litr suti bor. 6 litr suti bor. Birinchi qorin, a? Birinchi qorin aka, ikkitasi. Nechta sut beradi? 6 litr suti bor. 6-7 litr suti bor ekan mana. 1.30 bo'yi. Savdosi bo'ldimi? Savdosi bo'ldi. Qancha deyapti? 28 million qilibdi. Bola qo'najin juda chiroyli. 28 million savdosi bo'libdi. Qancha deyapsiz o'zingiz? 3 kam bor. 33 million kami bor. Birinchi qorin sifatli ekan. Mana yelinlari, taglari. Ishqibozga nomer qoldirasizmi? 90lik. 857 857 56 56 53. 53. Bola quruqqa qo'yilgan. Bola uruq ekan. Aloqaga chiqaverasizlar mana. Soliqlari qanday buni? Sog'ligiga bir hafta javob. Hafta javob ekan solig'iga. Mana bolasi o'qqa qo'yilgan. Bozoringizni bersin, charchamang. Assalomu alaykum. Holingiz yaxshimi, charchamayapsizmi? Nechinchi qorin? Birinchi qorin. 1.35 bo'yi. Bola Navvoz. Nima ekan bu? Bola Navvoz. Nechta sut beradi? Aka 8 taga beraveradi. 8 ta. Egasi o'rtanib ketdimi 8 Ha, 8 ta. 2 litr pastlatyapsiz. 8 litr suti bor ekan. O'zaga buni suti aytib Bo'g'oz ekan bolasi enasi. Bola aytib turibdi sut qanchaligini. Savdosi bo'ldimi? Savdosi 35 million qilyapti. Qancha deyapsiz o'zingiz? 40 million. O'tib berar ekan. Lekin bola sut chiroyli ekan, ha? Bola chiroyli ekan. Birinchi qorin bo'lsa yosh ekan. 35 million narx turibdi mana. Bola Navvoz. Yana 1.35 bo'yi. 1.25 bo'yi. Bola qo'najin. Assalomu alaykum. Holingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? O'zingiz yaxshimi? Savdosi bo'ldimi? Endi olib kirdim. Ha, birinchi qorin. Nechta suti bor aka? 8 ta suti bor. 8 ta suti bor. Bola qo'najin. 7 litrga javob beradi. 7 litrga javob berar ekan mana idishlari. 1.25 bo'yi. Qancha deyapsiz aka? 28 million kami bor ekan. Mana yelimlari, taglari. 1.25 bo'yi. Turob aka, assalomu alaykum. Sog'liqlaringiz yaxshimi? Tinchmisiz? Charchamadingiz yaxshimi? Rahmat. Kimdan ekan bu ola? Yo'q ha? Yo'q akam. Ha, bozorxon nima qilyapsiz? Egalari yo'q ekan. Bu soting. Sizniki qaysi biri? Nechinchi qorin aka? Ikkinchi qorin. Bola nima? Bola. Bola g'unajin, ikkinchi qorin. Yosh aka qimillamaydi. Yosh enangni. Yoshdida, a bolani, bola kelmasa. Ikkinchi qorin, 1.30 bo'yi. Bozor savdo qildimi? 31 qilyapti. 31 million. Bola nima? G'unajin. Bola g'unajin. Qilyapti ekan. Aka necha pul deyapsiz o'zingiz? 35 million. 35 million narx aytyapti mana akani o'zi. Bola g'unajin. Mana bola. 7 kun bo'ldi. 2 kunlik ekan bola. Tuqqaniga 2 kun. 35 million kami bor deyishyapti. Yemizdirib qo'yding dey. Assalomu alaykum. Oldim qorin. Birinchi qorin. Oldingizmi? Qanchaga? 27. 27 ga birinchi qorin mana. 1.30 bo'yi. Yo'q, yaxshi. Bolasi nima aka buni? Bolasi. Bolasi Navvoz. 27 million olibdi. Yaxshi olibsiz aka. Mana bolasi. 27 millionga ol savdosi bo'libdi. Holingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Nechinchi qorin? Birinchisi. Birinchi qorin. G'unajin. Bolasi nima aka buni? G'unajin. Bola ham g'unajin ekan mana. Savdosi bo'ldimi aka? Holingiz yaxshimi? Asrorbek, tuzukmisiz? Bo'lyaptimi ishlaringiz? Charchamang. Nechinchi qorin? Ikkinchi qorin. Bola g'unajin 1.30 bo'yi. Nechta sut beradi? 8 ta sutiga javob deyapti mana Asrorbek. Bola g'unajin 1.30 bo'yi. Savdosi bo'ldimi Asrorbek? Savdosi bo'ldimi? 36 kami bor. Qancha qildi bozor? 32,5 million qilyapti ekan mana. 36 million kami bor deyapti. Qani? Shikoyatlari muammolari. To'rtovi ham ishlaydi yilindi. Javob to'rtovi ham. To'rtovi ham ishlaydi ekan yilini. 36 million kami bor, 32,5 million savdosi bo'pti. Nomer qoldirasizmi ishbosiga? 94lik. 94lik. 036 036 12 24. 12 24. Asrorbekka aloqaga chiqaverasizlar. Chiqaverasizlar. Asadbek uzr. Asrorbekka Bo'ldi. Boyachanga shuni voy. 10 ta 15 ta suv. Telefon yonib qoldi. Bermaydi, Ko'rib, yegizi 3 kun. Assalomu alaykum. Hol yaxshimi aka? Bola nima? Bola novvoz. 1.30 bo'ylari. Nechta sut beradi uka? 10 ta 12 ta. 10 ta 10 ta sut berar ekan. Savdosi bo'ldimi? 27,5 so'rayapti. Nechinchi qorin? Uchinchisi. Uchinchi qorin 27,5 savdosi bo'libdi. Qancha deyapsiz o'zingiz? Nechi pul deyapsiz? Kami bor. 30 million kami bor deyapti. 12 ta sut berar ekan mana taglari. Assalomu alaykum. Sog'ligingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Bola nima? Bola qo'nachi. Nechinchi qorin? Uchinchi qorin. 1.25 bo'yi. Nechta sut beradi aka? 10 ta suti bor ekan. Savdosi bo'ldimi? 28,5 million savdosi bo'libdi mana bola. Necha kunlik bola aka? 2 sutka. 2 sutkalik ekan bola, 2 kunlik. Qancha deyapsiz siz aka narxni? 32 million kami bor deyapti mana. Bola. 25 bo'yi. Savdoyingiz bersin aka, charchamang. 1.25 bo'yi. Bola nima? Assalomu alaykum. Bola qo'nachi. Nechinchi qorin? Uchinchi qorin. Bola qo'nachi uchinchi qorin. Nechta suti bor aka? 10 ta suti bor ekan. Mana yelinlari, taglari. Savdosi bo'ldimi? 31 million savdosi bo'libdi. 8 million qilyapti. Qancha deyapsiz? Qancha deyapsiz o'zingiz? 35 kam. 35 kami bor. 31 millionga bergani yo'q ekan. Lekin idish katta mol. Bozoringizni bersin, charchamang. 1.30 bo'yi. Olmang uka. Holi yaxshi. Birinchi qorinmi? Birinchi qorin. Yana ham hali kurashdi. Qorin. Bolasi nima? Qo'nachi. Bola qo'nachi. 1.30 bo'ylari. Bola qo'nachi. Savdosi bo'ldimi? Qancha? 26 million qo'shishyapti ekan. Nechta sut beradi? Shu aka soqqanimiz yo'q, bolalar. Bo'sh yuribdi, endi qoladi, sabr olyapti. O'zingiz qancha deyapsiz? 32 kami bor. 32 million. 32 million kami bor deyapti mana. Bola qo'najincha. 1.30 bo'ylari, birinchi qorin. 1.25 bo'yi. Bola nima ekan? Bola nima? Novvoz bola. Mana bola novvoz. Nechta sut beradi aka? Assalomu alaykum. Nechta sut beradi? 10 ta sut berar ekan. Nechinchi qorin? Uchinchi qorin 10 ta sut berar ekan. Qozoq ovuldagi. Savdosi bo'ldimi? 29 million savdosi bo'libdi. Mana dishlari, taglari. Qancha deyapsiz o'zingiz aka? 34 kami bor. 34 million kami bor deyishyapti. Meni oy bo'ldi. Sepsa sizsa. Qani haydangchi. 32 million kami bor. Taglari. 1.20 bo'yi. Bola o'najin. Novvosmi o'najinmi? Novvos bola. Bola novvos ekan. Shu. Savdosi bo'ldimi? Savdosi bo'ldimi? 25 million 26 million. Birinchi bolami? Birinchi bola. Birinchi bola 7 litr suti bor ekan. Qancha deyapsiz o'zingizga? 28 kam bor deyapti. Ikkita bo'ldi. Ochib ko'ring. Qancha bo'ldi? Bu aka. Necha pulga oldingiz aka? 35 million ana. Ketyapti. Assalomu alaykum. Sog'liqlaringiz yaxshimi? Bolasi nima? Onachi. Bola o'nachi. 1.30 bo'yi. Nechinchi qorin? 6-chi. 6-chi qorin. 1.30 bo'ylari. Nechta suti bor tog'a? Nechta suti bor? 10ta suti bor. 10 ta suti bor ekan. 10 ta suti bor deyishyapti. Necha kunlik bola? 6 kunlik. 6 kunlik bola. Savdosi bo'ldimi? Savdosi. Necha pul? 22 million savdosi bo'ldi. Qancha deyapsiz tog'a? 27. 27 million narx aytyapti. 22 million savdosi bo'libdi. 6-qorin 1.30 bo'ylari. Bozoringizni bersin, charchamang. Nechinchi qorin? Assalomu alaykum. 3-chi bola. 3-chi bola. Bola Navvoz. Bola Navvoz. Yeb ichishdan tomog'iga bor. Kelyapsiz. 30 depan kam bor. 30 million kam bor deyapti mana. 3-chi bola 1.20 bo'ylari. 1.20 bo'yi. Birinchi qorin. Bola Navvoz. Qancha bo'ldi? 21 million narx qilyapti ekan. Birinchi qorin. Bola Navvoz. Necha pul deyapsiz o'zingiz? 24 kami bor. 24 million kami bor. 21 million savdosi bo'lyapti mana. Bolasi Novvoscha. Bola Navvoz. Bola Navvoz. Charchamayapsiz? Nechinchi qorin aka? 3-chi bolasi. 3-chi bola, bola Navvoz. 1.20 bo'yi. Bola Navvoz. Metr bo'yi bolani. Yana 1.25. Savdosi bo'ldimi? 29 ga berishmayapti. 29 millionga berishmayapti ekan mana. 35 baho aytishyapti. 35 million baho aytishyapti. 29 millionga bermabdi narx. Charchamang, bozoringizni bersin. Sizdanmi aka bu? Bola Navvoz 1.30 bo'yi. Kimdan ekan bu? Sizdanmi tog'a? Egasi yo'q ekan. Aka sizdanmi? Assalomu alaykum. Ko'ryapmiz aka. Ha, zo'r mol ekan, egasi yo'q ekan. Egasi yo'q ekan, zo'r mol ekan. 1.30 bo'ylari. Bola Navvoz. Oldingizmi? O'zimizda qizil mesniy mollardan. Voqti. 1.25 bo'yi. Bola Navvoz. Savdosi bo'ldimi tog'a? Buni qilyapti bermadi. Qancha? 31,5 million qilishyapti. Birinchi bola? Birinchi bola. Naji. O'zi. Mana bolasi ovozchi. Birinchi qori. Bola o'nachi. 1.25 bo'yi. 1.25 bo'yi. Nechi pul qilyapsiz tog'a? 23,5. 23,5 million savdo qilyapti ekan. Birinchi o'y. 23,5 million narx qilyapti. 1.30 bo'yi. Bola qo'najin. Assalomu alaykum. Holingiz yaxshimi? Yaxshi. Savdo qildimi? Yo'q hali. Nechinchi qorin? To'rda bor hozir. Ha, Qonida ham bormi? Qonida ham, yonida ham bolasi bor. 4-qorin. Bola qo'najin. Qancha deyapsiz? 40 million kami bor deyishyapti mana. Qonida ham, yonida ham bor. 40 million kami bor. 1.30 bo'yi. Bozoringizni bersin, charchamang. Sherxon, sog'liqlaringiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Bola nima? Yovvoz. Yo'q, g'unajin, bola g'unajin. 1.35 bo'yi. Nechta suti bor? 12 ta suti bor ekan. Savdosi bo'ldimi? 35 million qilyapti. 35 million narx qilyapti. Nechinchi qorin? Ikkinchi qorin ekan. Mana bolasi 35 million savdosi bo'lyapti. O'zingiz qancha deyapsiz, Sherxon? Assalomu alaykum. 40 million 40 million narx aytyapti ekan. Fermer tog'amizdan. Dehqonchilik. Fermer tog'amizdan Baxtiyor tog'amiz Qatartoldagi. 1.35 bo'yi. Birinchi nechinchi qorin? Nechinchi qorin? Assalomu alaykum. Bola qo'najin. Kechkimi? 24 24 bo'ldimi aka? 29 million savdosi bo'libdi, ikkinchi qorin. Nechta sut beradi aka? Nechta sut? 8 ta sut berar ekan. Aka qancha deyapsiz o'zingiz? 32 million kami bor. Mana yelinlari. 32 million kami bor deyishyapti. Aka assalomu alaykum. 1.10 bo'yi. G'onajincha ekan ha? Bola nima? Semitalmi bola ham? Semital. Yana 1.50 bo'yi. Nechta sut beradi aka? Nechta sut beradi? 10 dona suti bor. Nechinchi qorin? 3-chi bolasi 10 dona. Bolasiga uyalmaymi uni? 10 ta suti bor ekan. 3-chi qorin. Savdosi bo'ldimi aka? Qancha deyapsiz? 60 kami. 60 million kami bor deyishyapti aka.